barchaga salom azizlar bugun sizlar bilan pekin shahrida joylashgan ochiq osmon <imitation> ostidagi muzey haqida gaplashamiz eski yozgi saroy eski yozgi saroy bir ming yetti yuz to'qqizinchi yilda qurilgan va u uchta bog'dan iborat eski yozgi saroy changchuan bog'i va chi bog'i bog' taxminan uch yuz ellik gektar maydonni egallaydi va ikki yuz ming kvadrat metr qurilish maydoniga ega afsuski 1860 ming sakkiz yuz yilda britaniya va fransiya qo'shinlari tomonidan eski yozga saroy yoqib yuborilgan va bu zamonaviy xitoy tarixida katta fojiaga aylangan talon taroj qilingan madaniy yodgorliklar soni taxminan bir millionni tashkil etadi jumladan xitoyning singacha bo'lgan davriga oid bronza marosim idishlari shuningdek tan song yuan ming va Qing lar davridagi mashhur xattotlik va rasmlar hamda turli nodir xazinalar barchasi o'g'irlangan afsuski to'qnashuvlar natijasida eski yozgi saroy butkul vayron bo'lgan hozirgi kunda eski yozgi saroyning ayrim ustunlari va naqshinkor bo'laklari bor xolos lekin eski suratlar va kompyuter grafikasi yordamida tiklangan suratlardan shuni ko'rish mumkinki eski yozgi saroy o'zida g'arb va xitoy madaniyatini birlashtirgan hozirgi kunda yozgi saroy ochiq osmon ostidagi muzey sifatida o'z faoliyatini yuritmoqda va har kuni minglab sayyohlarni o'ziga jalb qiladi ushbu saroyga tashrif buyurib siz nafaqat tarixni o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz balki ko'ngilochar tomoshalarni ham ko'rishingiz mumkin bundan tashqari mazali taomlar turli xildagi o'yinchoqlarni sotib olish imkoniyati ham bor